New York ID oladigan joyga keldim, ishim bitmadi. Hozir sekin qaytyapman. Chunki haliga O'zbekistondan tomondan qaytish uchun berilgan rasmlar ID hech narsa ko'tmaydi ekan. Vaholanki o'sha pasport bilan teng ovoragarchilik ketadi, vaqt ketadi, pul ketadi, rasmlar, nomerlar, zashta qilinganligi, tekshiruvlar hammasi bir xil. Lekin pasport bersa, odamlar erkin bo'lib qoladi-da. Tushunyapsizmi? Mana qanaqa bular, nima qiladi? Dunyoda bunaqa bunaqangi bu korrupsiya yo'q, dunyoda yo'q. Severni Koreyadan ham battar bu. Tushunyapsizmi? Bir xovuch nimalar, jinoyatchilar xalqni har qanaqa qo'yib soladi. Buni men agar matematik formula bilan aytsam, xalqqa qarshi terror mashinasi deyman. Ya'ni o'tib Ukrainadagi urushdan ham battar deyman. Faqat Ukrainadagi urush albatta bu ham loyiha. Bu tugaydi va uni tugashi oqibati butun sobiq sovetlar perifermatsiya bo'ladi. Bu keyingi yilda hamma narsa уже ko'rasizlar, bu juda ham katta o'zgarishlar bo'ladi. Putin bitta ijrochi xolos, shuni yaxshi bilinglar. Chunki bu mashinani buzish uchun bitta ikkita odam buza olmaydi. Prezident bo'lsa ham, Putin bo'lsa ham, Mirziyoyev bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham. Bu mashinani yaratganlar o'zi G'arbning o'zi bu. Ya'ni rivojlanmaslik formulasi. Formula ishlaydi, odamlar ishlamaydi. Tizim ishlaydi, odam ishlamaydi. Tizimga tushganlar hammasi o'g'ri bo'lar bunaqa. Bunaqa formulada har qanday bir lavozimga o'tgan odam o'g'ri, kichkina lavozimda bo'lsa ham. Siz hech qanaqa aloqasi yo'q bir ta'lim maskanda ishlasangiz ham korrupsiyaning bir qismiga aylanasiz. Chunki bu mana shunga zatoch qilingan, ya'ni mana shunaqangi bo'lishiga mohiyat shundan iborat qisqasi. Ya'ni bu formulani ketkizish oson emas. Formulani ketkizishdi, lekin men yo'lini topdim. Aynan O'zbekiston uchun topdim bu narsani. Hech kimni qamash, korrupsioner deb osish, kesish, qonatish kerak emas. Prosta xalqning hayotini, umuman hammaning hayotini yaxshilash kerak. O'sha birinchi o'rinda korrupsionerlar, chunki korrupsionerlar yo'q qo'ymaydi. Pulini yo'qotish xohlamaydi ular. O'shancha amalni yo'qotish xohlamaydi. Chunki amaldan ketsa pulini ham olib qo'yishi mumkin-da. Shuning uchun ham men aytdim, o'sha pullar o'zlariniki bo'lib qolaversin dedim. Xo'p, bu alidan olib valiga berganing bilan nima bo'ladi? Davlatniki bo'ldi nima, davlatniki bo'lmadi nima? Davlatniki ham o'sha xalqni ekonomikasiga ishlaydi, mamlakat ekonomikasiga bitta xususiy mulkni puli ham. Masalan, Amerikada, Yevropada asosan xususiy mulk. Lekin bu degan so'z u o'g'irlab bir joyda yashirmaydi. O'zini mulkini, naborot ko'proq samaraliroq ishlatmoqchi bo'ladi. Har qanday hali xususiy mulkning egasi pulini maksimum ko'paytiradi. Maksimum ko'paytirish uchun uni aylantiradi. Aylantirish uchun ishlab chiqarish liniyalari hosil qiladi yoki savdo liniyalari qiladi. Davlatga nisbatan bu mobilniroq aslida. Demak, o'sha o'g'irlangan o'g'irlarning pulini davlatga qilish shart emas. O'zlarining nomida qolsin, lekin u ishlasin. Hozir nima uchun ishlamaydi? Hozir qo'rqadi. O'g'irlagan joyida, masalan, siz velosipedni o'g'irladingiz, velosiped o'g'irlar shu mana shu yerdan o'g'irlar, mana shu yerdan velosipedni o'g'irlar, o'g'irlarda misol uchun. Shu yerda sotmaydi yoki shu yerda minmaydi u velosipedni. Chunki uni egasi tanib qoladi. Boshqa joyda mol o'g'irladi, o'sha qishloqda sotmaydi u molini. Boshqa qishloqda sotadi. Bu oddiy logika. Ya'ni ular O'zbekistondan o'g'irlaganlar hech qachon O'zbekistonda o'zini nomidan pulini olib chiqmaydi. Qayerdan keldi buncha pul deyapti. Buncha zavod qayerdan qurdi deydi. O'shani chet el banklari qo'pardi, muzlab turaversin deydi. Ishlamaydi u. U g'arb uchun ishlaydi. Bankirlar uchun ishlaydi. Mana g'arbdagi banklar 1 dollarni hisobiga 10 dollar pechat qiladi. Shuni yaxshi bilinglar. 1 dollar живой pul hisobiga, ya'ni u O'zbekistonga ketgan pullar hammasi живой pullar. Odamlarning o'sha qora qul bo'lib ishlayotganlar mehnatini haligi chegarani yopib qo'yib, tamojna qilib qo'yib, o'zini tufta mollarini RTLda yoki JMda tufta mollarini olish hisobiga o'sha mehnat, qora mehnatdan to'kilgan toza haqiqiy
halal pullarni 1 dollarini bular 10 dollar qilib 10 ga ko'paytirib qichadi. Masalan, uchun O'zbekistonda o'g'irlangan pullari aytaylik 100 milliard qo'ysa, masalan, uchun undan ham ko'p hozir men eshitishim bo'yicha Yevropada 100 milliard o'g'irlangan pullar bo'lsa, shundan 1 trillion pechat qiladi. Ana shu 1 trillionni aylantiradi. Buni любой iqtisodchi, moliyachi o'sha g'aznachi, g'aznachini o'zbekcha ruschasida kaznachi deydi. G'a demaydi-ku ular, k deydi-ku. Kaznachidan so'rang, g'aznachidan so'rang. Monetar deydi. Monetar hali pul chiqarish bilan moliya bilan bog'liq odamlar so'rang. G'arbda qanday pul emissiya qilinadi denglar. 1 dollarga 10 dollar chiqarlar. Ya'ni o'zbekda toza, halol живой миллиард доллары яки оша қойып қойган 100 миллиард долларни ўрнига триллионлар чиқаради булар. Кимга ишлайди? Уларга ишлайди. Мен ошани айтдим, кечирайлик. У пул эгаси, у эгаси бўлиб қолсин. Ва кечирганимиздан кейин улар қўрқмай олиб келади-ки, у ҳам майли, ўзимизга олиб келгани бир. Икинчидан, чунки бизда тезроқ пуллари кўпаяди, чунки бизда арзон ишчи кучи. Bizi özlerini yaxşı bilədi, imkaniyyətləri katta, temboli, o şey, tizimdə həməsi bulardı qoluda. İşləməyə etkənlər qançə, başqa da işsizlərdir. Anışlar iş bilən təmirləydi, produkt işləyə, özləri ki, Forbes jurnalardan çıxadı, çıxışı gənimə qıladı, özlərini, brendlərini çıxaradı. Yəndi, özünü ciyəni, sadıqlar deməz, haqiqi ilimlilər də olar. Çünki konkurensiya, real konkurensiya başlanadı. Oşan da, mənə gəp qeyirdi. Mənə iş oranları qəbəyər. Mənə şünə etsəm, Allah qolubda əql barmı? Yox ki, onu ustazı, nəmə deyidi, layiqatçısı, oşu jurnalist Amerikadakidən əql barmı bulardı? Bula, bittə telefon bulan, ya, nəmə deyəsə, oşu anı qılışardı. Bittə nazik adam telefon qısa, oşu anı qılışardı. Bula, millətdə oyləməkdir, çıxışçısı. Bula, həməsi, oşu, nəmələmlən, tili bir, nəmə deyidi? Korrupsionerlər bilən, kalançılar bilən tili bir. Halk, ləki əldən gəni gəmi əçinəməndə, minləb, yüz minləb adamlar qorub, sizdə nümə qılamız, xurmat qılamız, sizdə adamlar köpəksin, əndə kitrollar yazıyətkən bol işəm mümkün. Ləkin, haqqətən adamlar onları qorubdur, bu ərdislərdə, layiqə, bu maskarabaz ekərlik, bula həməz farsiz ekərlikini bilməkdir halk. Mənə min qəyərdən min nümə bulamam. Davayt, mən azı peşkom gedik yapmam, peşkom. Əndi oşa ID oqanımda, oşa rəsim ID oqanımda oşa keşke işlərdim. Keş digəni eşdi inkarı. Nəmə üçün eşdi inkarı? E getərdi, uzaqlaşardı dedim. Şə tənə dedim, boya etdim. Demək, eş digəni tənədən uzaqlaşış digəni. Tənədən uzaqlaşıb olay digəni bəsə eş. Keş. Tənədən uzaqlaşmıydı, yəni nəx pulunuz çöntəyinizdə yürədi, keçdi gəni. Onda peş nəmə bulardı, keç, tənədən, eş tənədən uzaqlaşsa, arqanınız bulsa, arqanınızdəki nəsələr, obyektlər uzaqlaşardı ki, peş sizə yaqladı, uşaq peş 10-ə dedim. Peş 10-ə, onda peşkom nəmə? Peş aldı tamamınız, peş 10-ə, peş, yaqlaşı üçü tamamınızdə obyektlər gəm. Əndi, Kom deyəni, o, toxtaş deyəni, su, o, mənə, o, bolu, toxta yaptı ki, mənə, su, o, bu qan cəhədə toxta idi, dərya, dəryadəki ye, aqa barı toxta idi ki, aqa xuyulədi, dumanaca öyle də toxta idi su, köllərgə, dengizlərgə. Yəni, əgər adam toplasa, on boladı, on boladı. On bomasa, kom boladı, yəni, toxta məqində, aldın qarab, yür deyəni, tamam və salam, heç qalaq oruç çəməz bir yerdə. Cash, bu ingilis dilidə nəməliqini, özbəkcə ekəliqini düşündürdüm. Eş bomiydi. Hələ ki, eş bolsa, onda eş boluş davam etsə, davam uzun, qol uzalədi ki, davam edilik ki, xan, nəmə ösəş, davam etiş, ulanış, getə uğradı ki, qoldan alınqan ki, xədib qötərədi. Heş bolsa, uzaqlaşı üçlər bulardı. Əmində, apara gəncə, iyi, qarınlaşı uğruqlar yaxın deyirsiniz. Bittə qarından tuğulub, uzaqlaşıb, Kiyin bittə ailədə bolədi, kiyin başqa-başqa ailədə, kiyin başqa şəhər kətə uğradı, kiyin bir qan alaşı var uğradı. Heç deyəni uzaqlaşı üçü deyəni. Uşan üçün 5-də çıxardım, B bolədi, iş. Bərmaqlar iyiz, bir-birdən uzaqlaşadı deyəni. 5 deyəni, P uşa
kaftingiz PN ploski degan ma'noni bildiradi-da. Post, postloq, postning hammasi ploski, part qismda yupma narsa. O'shandan J trik narsalar chiqsa, N alohida alohida JA bo'lsa, ya'ni harakatlansa, bu panja bo'ladi yoki panj bo'ladi, 5 bo'ladi, 5 ta bo'ladi. Yoki ham H qo'li M qo'liga ega, o'sha bitta har bitta qo'li egada, ham esh bir-biridan uzoqlashuvchi qismlarga egada, o'sha 5 ta bir-biridan uzoqlashuvchi esh bo'luvchilar ham esh. Ham esh degani fors tilida hammasi degani, hebrew, ibronik, ibrohim tilida 5 degani. Ehad, shtayn, shalosh, arba, hamesh, shesh, shuna qilib sanab ketaveradi. Ibroniklarni ham men hozir esimga kelmayapti. 7-8 gacha sanadim, ish qilib shunaqa sanaladi. Hamesh, hameshdan keyin shesh, 6. Ya'ni endi tanalar uzoqlashadi. Keyingi tanaga keladi, keyingi qo'lingizga sh tanadan esh bo'ladi. Keyingi qo'lingizga o'tadi. O'shani shesh, 6. Yoki sh ish 6, ya'ni sh tana davom etadi keyingisida. Bu 5 bu yoki o'zbek tilida bo'ladi, ish uzoqlashadi. 5, hamesh, shesh, kesh, peshkom, e bilan odam ovqat yeyotgan etni e qilib tashlagan et bo'lgan, t qattiq narsa, t o'sha daraxtdan olingan t deb sinadi. Suyak ham o'shdan qattiq bo'lgancha et degan. Demak, endi e bo'lgan tanani yana ham aniqroq describe qilish uchun keyin u etga aylangan tashlagan narsadan qolgani etku. Endi tani o'zini t degani u suyak bo'lmaydi-da, dara ham t-ku. Qattiq narsalar, tvyordi narsalar, taf narsalar. Demak, yana ham aniqroq boshqalarga aralashib ketmaslik uchun etni ichidagi etga siqilgan degan ma'no bergan. Siqil et bo'lgan keyin suyaydi-da. Endi siqil et bo'ladigan bo'lsa, uni keyin yevropaliklar, ruslar boshqa q bo'lmaguncha siqil et degan. Tamom masalan. Odam ato, momo havo, daraxt, suv, ilon. O'sha olma daraxt. Albatta hasharot bor ko'rinmaydi, olma bor ko'rinmaydi. Endi bu nafaqat sizlar masalan o'sha akademiyani ilmsizlar egallaganligi, hamma akademiklar chala savod, ilmda iysi yo'qligi, ziyolilar ziyoli emasligi, shundan xulosa qilinglar, siyosatchilar siyosatchi emas. Ular faqat rivojlanmaslik formulasidagi sonlar. Deputatlari-yu, boshqasi-yu, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Hatto prezident bo'lsa ham, men ochiq aytaveraman. Ularda na ilm bor, na boshqa bor. Ular bajaruvchi, isfalitel, formulalardagi sonlar, tamom vassalom. Davayti men metroda ketmayman. Metroda keta qolayman. Metroda keta qolaman. Qaror qildim. O'zi uzoq emas, 2 ta astanovka xolos. Piyoda yursam ham 10 minutlik yo'l, lekin do'stlar. Yomg'ir, zontigim ham bor, lekin yomg'irda ham zontig ushlab ham zontig ushlab ham anaqa qilish
sal nimaroq. Noqulayroq. Manhattan Queens mashinaga chiqaman. Entry'ye çıkamam, entry'ye bile gitemem. Yani, şunçalı yomon eken, bunlar halka karşı terör maşinası eken, ne demek onlar da inkılap bulup ağdar mıyımız diken soru tuğuladı. Çünkü hemen benden şunu kütardı. Davay inkılap bulaylık, ağdar eylik, revolüsyon kılaylık dedi. Hoş, revolüsyon kıldıysam dedi. Ne demek bulardı? Formula özgürmez. Elin oğlunca veli gelirdi. Oşa veli, aynen şuna sana doğum ettirmeydi deyip kim kafalat verirdi? Siz tanıyorsunuz mu? Onun içindeki yüreğini, kalbini bilirsiniz mi? Siz hazırım şu neştasını kahramanla eğlendiriyor. Sohta nümelerdi. Oşa Allah kuluktu. Geç onu yapsız. Bana bayağı nümede kursattım New York Transport'ta. Yani New York'ta train vakti miyim bayağı ettim. Manhattan'da bana kök turbu için en katta bağ. Mesela bağda özünde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de 8 de astronotka bana. 8 de astronotka, şuna kadar uzun. Bunu da yiyeyim. Şimdi eğer astronotkalar olsa 2 de kavada. Şuna kadar katta park. Manhattan'ın yüzde katta kısmını Manhattan aralı. Manhattan'ın katta kısmı 5 de borosunu bittersin Manhattan olsa en katta kısmı. Maş kökler hemen kök bop durduk. Parklar uçurlar. Hemen parklar. Bizde daraklarını kesip adamlar nefes alamaydı. En iflaslanan şaharga eğlendi. Bu bolişi anık. Rıvajlanması formülasının en aşağıdı rıvajlanmasılık zonası bu bizim memleket bu kaldı. Afsus ki daraklar kesilgen, turbeler kesilgen, adamlar işsiz, adalet yok. Kanunlar işlemeydi, sohta alımlar, bir antası da ilim yok. İşte mesela Kırgızlar diyeyim, işte Kırgızlik'de, işte Türkiye'de kütareydi geldiler, işte Kazaklar diyeyim. Bizde bir antayım yok. Bittesi neydiler, bana bana alım Türkiye'likler kütare yaptı diyeyim. Ha, bana Kazak bayağı bir şey yaptı diyor, beni açtık ketinden sızın diye yaptı diyeyim. Bu PR'çi, sohta, hali sohta muhalefet koşuyor. Yani aynen şunlar Türkiye'likte öldürüyor. İlimsizler de açık bu yaptı, ama Muhammed Ali İşan kolup koştuk, ilimsizler. 10 bin de şakırtım var dedik o. İlimde iyisi yok. Yaka mesela Huşnut, Camşutlar'da onu önüme Mirziyev ve Seyide'yi toplava gönlük. İlimsizlerdi, Tarsislerdi. Uşlaka, ilimlilerden bunlar kaçadı bloklar. Benim bloklar kaç konuşur Seyide'ye. İlimsizler toplavalar. Çünkü onlarken fakat rejissorlardı. Ekken senaryisine emelde oyuna bir iş gerek. Ben hazır aldığından hoş kıldım. Bunlar Finlandiya'ya kıttırıp, bu şey Sanna Marin'di, asasasıya kıttırıp adamlardı. Seyide'ye teyirle mahsubulardı. Seyide'si hem, Veli'si hem, hayvan, menge farkı yok. Menge dese, bugün Seyide'ni kopuyoruz, farkı yok. Lekin onlar rıvajlanış formülası götüş gerek. Mirze'ye bir ömür kalsın, menge farkı yok. Lekin rıvajlanış formülası götüş gerek. Bana gel kıyırdı. Eğer rıvajlanış formülası götmesek, adamlar o şu formuladaki sonda bulup dururlardı. Bu maşina, terör maşinası, halka karşı terör maşinası. Terim dövrede hem de sadık akıllılardı, kamagen, geçora ölmelerdi, kinalgen adamlardı, eldep süldep, sel musulmanla iş engellerdi, terörist kılıp Muhammed Sağlık ya başkaları yordamını. Ben bilmedim leke, şuna kadar minde demeler var. 10 milyon adamlar cünetken, 9 milyon dolar işlegen diye ben de fikir keçen bir de haber geldi. Rasmi yalgamı mı bilmiyim ben. Kıskası bu dehehe yani bu orada Allah kulu eğitken de farkı yok. O kuş işletler de bulsun. O başka da bulsun. Kaysi soha çirmegen. Hani eğitirler ki. Kaysi soha çirmedi. Ekoloji en azından gökürp gitti. En dünyada en zaharlengen ama. Hali siz bilganingiz havoni bilyapsiz, radioaktiv moddalar, havo, gaz, yoqatgan gazingiz, ko'miringiz, benziningiz qanaqa iflosligini hali hech kim tekshirgan yo'q. Chunki bunaqa tizimlarda ishlamaydi qonun. Daraxtlar kesildi, kislorod yo'q. Xo'sh. Ta'lim inasiga kirib ketgan. Inasiga kirib ketgan tana, inasini uyiga kirib ketgan. O soxta sartaroshlarni nima qilib qo'ygan? Ular hech narsa qilmaydi, faqat ajratilgan byudjetga ajratilgan pullarga qo'l qo'yib beradi xolos.
shuncha milliard keldi, remont qilindi, boshqa qildi. O'zinga sponsor topardi. Dedi rektorga. Rektor dekanlarga aytadi, sponsor top qildirib ol dedi. Dekanlar kafedra mudirlariga sponsor topib remont qildirib ol, o'zing detalim dedi. Keyin kafedra mudiri o'qituvchilarga aytadi, sponsor topib bittadan xonani remont qildiring dedi. Keyin o'qituvchi mana menga yo'l ochildi deb, agar poraxo'r bo'lmasa ham remontga deb turib pul olaverardi studentlardan, ota-onalardan. Mana gap qayerda. O'zi aslida davlat ajratgan o'sha soliqlardan yiroq-yiroq bu yillarda byudjetdan ajratilgan pul. U vazirlikda shunchaki qog'ozda qo'l qo'yiladi xolos. Bu bitta men ta'limda ishlaganim uchun aytibman. Sog'liqni saqlatish ham shunaqa hech narsa berishmaydi, lekin kasallardan oladi. Boshqa sohalarda ham, yo'l quruluvchilarga ham asa aytaylik, ajratilgan pullar hammasi ularga ketmaydi. Keyin asfaltni keyin u yana o'g'irlaydi u. Undan keyin pudratchilar, ishchilar hammasi o'g'irlab, keyin asfalt bir qog'ozni, gazetani o'nimasi bo'lsa yirtiladigan bo'ladi. Ko'rasizlarmi qanaqa? Ko'priklar ham shundan, o'shaning uchun og'rinayapti ko'priklar. Uylar buziladi. Xudo ko'rsin, sal yer zilzila bo'lsa, bu yangi inshootlarni hammasi og'rinishi mumkin. Mana qanaqa bu. O'zlari o'sha uylarda yashamaydi. O'zlari mana shu korrupsion ta'limda chiqqan vrachlarni qo'lida davolanmaydi, chet elda davolanadi. O'zlari hatto ovqat tashqaridan ishonchli joylardan zakaz qiladi, 1000 dollarga har kuni yeydigan ovqati. Kambag'al bir yil yeydiganini sarflaydigani, ular bitta o'tirganini sarflaydi. Ya'ni bu bizning mamlakatimizda har tomonlama insonlarni qirilishga nima uchun bu tushunchalik kerak? Odamlar qirilish ham, och qilish ham, stress qilish, o'zini yo'qaydigan o'sha iflos ko'mirlar bilan zaharlanish, is gazdan o'lish, qolganlari o'sha aqlsiz bo'lib qolishi, chunki u kislorodni galadaniyaga olib keladi, kallani. Qirilishni ko'paytirish bu u is gazidan yoki stressdan o'zini osganlar u sanoqlar, lekin slabiylar o'lib ketadi. Slabiylar ko'proq qirim bo'ladi, ular qarilar bo'ladi. Qariyalar o'lib ketadi. Nima uchun qariyalar tezroq o'ldirmoqchi bular? Masalan, Amerikada 100 ga kiring demaydi. Nima uchun? Chunki bular 100 dan oshib bo'ladi ko'pincha. 90-100 oddiy yosh bo'ladi, tushunyapsizmi? Ularga keyin qaraydigan davlat qaraydigan nimalar beradi? Oyliklarni berib. Unga qaraydiganlarda oyligi bir 3-4 ming dollar bo'ladi kamida. Bitta qariyaga qaraydigan, tushunyapsizmi? Bu qanaqasi bu? Qariyalarga shunaqa asrabasi bizda qariyalar nima uchun o'ldirish kerak? Chunki ular rasxod davlatga, nagruzka, pensiya. Pensiyaga chiqdimi, darrov o'lib ketsin deydi bular. Bu ham emas asosiy narsa. Asosiy narsa tezroq pokoleniyalar almasin deyapti. E'tibor bergan bo'lsalaring, axborot mafiyasi doim keyingi pokoleniyada yaxshilanadi, duradi. Chunki esdan chiqish kerak. Mana o'g'irlarni o'g'irligi esdan chiqish kerak. Bularga kak chet eldagi oligarxlarga o'xshagan eski boy qilib qarash kerak. Avlod ajdodidan boylik kelayotganda o'g'irlik tufayli bo'layotganini unutilish kerak. O'shani kutishyapti. Bular qo'rqyapti. Men o'shani kutib o'tirmaylikdan illustratsiya qilib olib kelaylik, o'zimizga ishlasin dedim. Alloh qulif ham u loyiha men aytgan paytda aytmadi, keyin gapimni birga bir qilib aytdi, kech bo'lganda. Ataylab endi mana aytdim-u degandek qilib. Alloh qulif g'irt loyiha. Jahongir Muhammad agar vijdoni bo'lsa aytsin, bu loyiha deb. Alloh shukrvani ham men o'lmadim. Nima Alloh shukrvani nimaga oldin aytmagan? Bu oldingi gaplardi. Nimaga avvalroq aytmagan? Ukrainadaligida aytmagan, boshqada aytmagan. Nimaga endi hozir O'zbekistonga kelish oldini aytyapti? Bilasizlarmi nima uchun? Odamlar O'zbekistonga kelish oldidan O'zbekistondagi nimalarni maqtab yomonlamaydi. Ana nimaga o'xshab? Kamoliddin Rabbimovga o'xshab. Men o'sha Fransiyadaligida uni paxtachiligini odamlar yozganda men uni ochib tashlaganimda meni sirasi bloklab qochgan edi. U keldi haqiqatan men kutgandek. U tusovkalarga qo'shildi. Hozir nimalarni oyog'ini almashtirib o'tiribdi. Haligi kreslolarda oyog'ini almashtirib olib, meni bemalol his qilishni boshladi. Korrupsionerlarni korrupsion tizimni qo'g'irchoqqa aylandi. Shundoq basharasidan ham o'zini tutishidan ham ma'lum. Nimaga endi Alloh shukrva teskarisi bo'ldi deb. Chunki Alloh shukrvadagi loyihani ssenariysi boshqacha. Ichkarida xalq potensialni уже inqilob qilish darajasiga kelgan. Ular hamma ayblarini уже safar urganicha ochib tashladi.
Nafaqat ana nimaga o'xshagan soxta. Qolganlar hammasi soxta, shuni bilib qo'yinglar. Safar urganchi ostashida inqilob nimasi keldi? Odamlar ham o'z joniga tekkan. U tashqarida ham hozir o'zgarishlar bo'lyapti. Bu narsa kutilgan. Demak, xalqni bizga nimasini, damini, gazini chiqaraylik, sal uspokoyit qilaylik degan maqsadda. Ha, xalq seni gaping to'g'ri, mana sen gaping to'g'ri, mana Alloh shukr va mana biz bilmasdik, mana Alloh shukr va aytdi, endi o'shani chorasini ko'ramiz demoqchi degan ssenariyda. Endi qaq bitta Alloh shukr va fosh qilgan DXXning ichida shunaqalar bor, pastga tupiga sotadiganlar, qul qilib sotadiganlar, terrorist qilib sotadiganlar bor, qora kuchlar, narkotiklar bilan shug'ullanadiganlar bor deb qaq bitta Alloh shukr va prezident kuyovlariga aytdi. Endi prezident kuyovlari uni himoyasida hech kim indalmayapti. Qaq bitta endi. Haqiqatan demokratiya mana Alloh qulti o'g'li, ya'ni ana u nima? Bular hammasi bitta loyiha, ana Abduqodir Mo'minov DXXni odami deb o'ylayman. Men 100% man Abduqodir Mo'minov. Bu mening fikrim, lekin isbotim yo'q. Men logik o'zimga asoslab bo'lganman. Bu g'irt loyiha. Bu o'sha Jahongir Muhammad nima, Alloh qulti, Abduqodir Mo'minov, buni atrofidagilar hammasi loyiha, shuni yaxshi bilinglar. Endi buning ichida hammasi ham loyiha ekanligini biladimi? Yo'q albatta. O'sha qari kampir cholla bilmasligi mumkin. Hatto ki Alloh shukrvani o'zi bilmasligi mumkin. O'sha ularni ishlatgan DXXchilar eng kattasi bu hurmat qiladigani garantiya bergan bo'lishi mumkin. Bu hamma narsa kelishilgan. O'sha qo'rqmasdan gapiryapti, qo'rqmasdan kelyapti. Endi o'z xohishimdan kelyapti degan gap bo'lmasligi uchun deportni nima qildi? Ssenariy bo'ldi. Ha, majbur bo'lib kelyapti. Tushunyapsizmi? Bo'lmasa ishonsiz bo'ladi-da. Qanaqa qilib jinoyatni ochib turib keladi, o'zini xuddi o'tga tashlagandek. Demasligi uchun. Ya'ni Alloh qulti guruhiga yangi kuch qo'shildi. Ya'ni xalqni chalg'ich operatsiyasi davom etyapti. Bunda yana o'sha ssenariyistlar endi bu yerda albatta Allamjonovni o'zi ssenariyist demayman, bundan boshqa ssenariylar ham ko'rdi. Faqat artistlarni boshqaruvda. O'zbekistonda axborotini artistlar, rejissyorlar, masxarabozlar boshqaryapti. Odamlar real hayoti bilan umuman aloqasi yo'q. Real obyektivlikni real obyektiv reallikni ko'rsatuvchi Mahmudjon Qo'chqorovlar yoki bo'lmasa o'sha yerda ham bor Mahmudjon Qo'chqorov qo'shganlar. Ularniki chiqmaydi. Ular ssenariy bo'yicha g'ibat, yig'lash, dodlash, jim, oynani qoraytirish, shunga o'xshagan narsalar. Xalq bunga ishonmay qo'ygandan keyin endi Alloh qulib qo'ygan kattaroq ssenariyni o'ylab topishdi. Mana gap qayerda. Ya'ni bular hali ham to'g'ri yo'lga tushmayapti. Voy, formulani to'g'ri yo'lga solish kerak. Formulani almashtirish kerak demayapti-da, xalqni bir voliqib chalg'itib tursak bo'ldi, deyapti. Xalqni chalg'ita olmaysizlar, o ssenaristlar. Senga nisbatan xalq aqlliroq. Buni sababini ham aytganman. Bu xalq dunyoni ko'rib qo'ydi. Dunyoni axborotini qo'yib qo'ydi. Da dunyoni hamma joylarida bor bular. Ular har kun telefonda qarindoshlar bilan gaplashadi. Ya'ni bu masala xotini uyda turib, ha, shunaqa deyapti, shunaqa fosh qildi, endi bunaqa bo'ladi desa, er aytadi, ishonma, bo'lmagan gap deydi. Chunki bilar, tashqaridagilar hammasi bilib turibdi, ko'rib turibdi. Ichkaridagilar bilmasligi mumkin, gipnoz bo'lishi mumkin. Ya'ni hammasi tashqaridagilar bilan gaplashyapti, dunyo axborot sistemasidan uzilgani yo'q, dunyodan uzilgani yo'q, hammasi gastrobayter bo'lib, Amerikada ham, Koreyada ham, Rossiyada ham, Yevropada ham ishlayapti, Turkiyada ham, bular biladi hayotni. Bu ichkaridagi ssenaristlar, o'g'rilar tashqariga kam chiqadi. Ana nimalar Shahnoza nima Aqida xonimlar Fransiyaga borganda yoki masalan Sherzod Xudo Qudrat Xo'jayev Yaponiyaga borganda bu gruppa-gruppa qilib borishib kelishadi. U hech narsani o'rganmaydi, turist bo'lib borib degan, yashab, ko'rib, odamni qadrini o'rganib bu emas, Nargisga o'tib ketamiz ekan. Nargisiga o'tinglar dedi. Demak do'stlar. Ular o'sha
tor doirada o'ylaydi. Ularda fikr nimasi, fikrati o'g'irlash va o'zi galstugini to'g'rilash, chiroyli qilib PR qilish, o'zini bir elita deb his qilish ma'lum darajada xalqqa nisbatan. Tushunyapsizlarmi? Ularda na intellekt tufayli u boy bo'lgan yoki amalga erishgan, masalan o'sha akademik professorlarni oladigan bo'lsak, yoki siyosatchilarni olsak, siyosiy strategiyasi borligi, millatni kelajagini belgilay oladigan bo'lganligi uchun partiya qilgan emas. Ko'ryapsizlarmi? Ular faqat qo'g'irchoq, o'g'irlik sxemasida qo'l qo'yib beradi xolos. O'sha 260 million misol uchun o'sha bitta partiyani misolida ekologiya partiyasi bo'lsa, u butun O'zbekistonni xalqini 1 yillik ko'mir bilan ta'minlashga 6 million ko'mir bilan, tonna ko'mir bilan ta'minlashga, sifatli ko'mir bilan, yoqilg'i bilan ta'minlashga yetadigan pul. Bitta partiyadan ketsa bo'ldi. Partiyadan emas, o'zi partiyaga ajratilayotgan, o'g'irlanayotgan pulga. O partiyaga o'sha 260 millionmi qancha pul berilmaydi? 1-2 millionmi, 3 millionmi berib qo'yilishi mumkin dollarda. Qolganini o'sha tepadagi kalamishlarda o'zida qoladi. Mana gap qayerda. Endi u hozir zam hokimlar emas, o'g'irlarni ham ko'rsatyapti. Hatto Jahongir Ortiqxo'jayevni ham fosh qilyapti. Bo'lmasa chiqmasdi bu narsalar. Chetellik nomi nima? Chunki o'zimiznikilarga ishonmay qo'yganda ssenariy ekanligini. Ya'ni bu narsalar ham hattoki loyiha nimaga desalaring, bu o'g'irliklar 100 milliardlab tashqariga qo'yilganlar kimniki degan savolga chalg'itish uchun mana hokimlarniki, mana shahar hokimlariniki deb bular o'zlarini ko'rsatyapti. Mana biz olamiz ayb, taligi qamalayotganda o'zini martlik qilib aybni o'ziga oladi-ku. Shunaqa qilyapti hozir. Seri kardinallarni yuzlab milliardini buni safar o'rganchi biladi. Kimniki necha yuz milliard, kimnikiligini. 50 milliard, 60 milliard, 100 milliard kimlarnikiligini juda yaxshi biladi. O'shalarga endi sodiqlar o'ziga aybini olmoqchi bo'lyapti, kak bitta. Tushunyapsizlarmi gapimni? Juda ham strashno bu. O'shaning uchun bu yo'l emas. Biz kechiraylik o'sha seri kardinallarni, yuzlab milliardlar qaytib kelsin, egasi bo'lsin. Puli ko'payaversin. O'zbekistonda yana ham tezroq ko'payadi, ularga ham foyda. İyi O'zbekistonda shuncha ishchi kuchi ish bilan ta'minlanadi, yana ham foyda. Endi hech qanaqa motivatsiya butunlay o'zgaradi-da, formula o'zgaradi. Ya'ni oldin ular pulini bir so'mini 2 so'm qilaydiganlar kerak bo'lmagan, ularga o'g'irlik sirlarini sotib qo'ymaydigan sodiqlar kerak bo'lgan. Prezidentga ham, bosh vazirga ham, seri kardinallarga ham, har bir odamga sodiqlar kerak, chunki o'g'irlikni sotib qo'ymaslik uchun ilmlilar kerak emas. Endi birdaniga sxema o'zgaradi-da. Unga ular hech qanday kechirish, milliy yarashuv qabul qilindi. Pul o'zining nomida, endi hech kim ishi yo'q. Faqat ko'paytiradi, 1 dollarni 2 dollar qiluvchi yetimchani ishga oladi. O'zini sodiq jiyani, senga pulini o'zim beraman, sen ishlamay qo'yaver, sen hamma yoqda rasvo qilasan deydi. Bular jinni bo'ldimi deyman? Bunga deyapti yana. Chunki ular birini ikki qilmaydida, ilmsizda, ilmsiz kerak emas u. Endi raqobat boshlanadi endi.
hamma bir so'mni 2 so'm qilaman deb ish o'rinlari kuchayadi, tezlashadi, ham ekstensiv ham intensiv. Demak, bunday sharoitda faqat ilmlilar kerak bo'lardi. Tez ishlaydiganlar, yaxshi ishlaydigan aqllilar kerak bo'lardi. U bo'lmasa 1 so'm 2 so'm bo'lmaydi. Demak, shunday sharoitda o'zini jiyanlarni bo'shatadi-da, senga shu pulni, shu ishlayotgan pulingni shundoq ham beraman, sen rasvo qilasan. Ana ilmli yetimchi ishlasin deydi. Hamma ishlab chiqarish korxonalarida, nafaqat ishlab chiqarish korxonalarida. Hatto ham bu narsa hamma narsaga ta'sir qiladi. Akademiyaga ham soxta olimlar kerak bo'lmaydi. Chunki ochiqlik siyosati, to'g'rilik siyosati uni propaganda bilan xalqni aldash, gipnoz qilish shart emas. Unda Mahmudjon Qo'chqorovlar ko'tariladi. Misol uchun-da ilmda ishlab chiqarishda ham aqllilar ko'tariladi. Mana gap qayerda. Ya'ni formulani o'zgartirish kerak. Boshqa yo'l yo'q. Matematik olim so'zim. Faqat shuni qilish kerak. Lekin bular afsuski Is it entrain? Ha, yana ekan. Shunday qilib do'stlar, bu formulani almashtirish kerak. Kim inqilob qilish tarafdori? Va bu jarayonni tezlatadi deb umid qilayotganlar. Chunki xalq tomonidan bosim bo'lsa, ular Mahmudjon Qo'chqorov aytgan formulani yana ham tezroq qabul qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun ham любой yo'l bilan o'zini hokimiyatini saqlab qolish kerak, jonini saqlab qolish kerak, pulini saqlab qolish kerak. Agar xalq bosim qilmasa, bu artistlar, axborot mafiyasi chalg'itishda davom etursa, yoki soxta muxolifat, bitta telefon bilan saylamaydiganlar saylaydigan qorib, bu davom etaveradi. Shuning uchun ham Safar Urganjiga o'xshagan nimalar bu jarayonni tezlatish uchun faqat inqilob qilishimiz kerak deyapti. U ular yo'li. Lekin men o'sha hattoki inqilob bo'lgan taqdirda ham baribir rivojlanish formulasini qabul qilishimiz kerak. Mana shu bizning strategiyamiz bo'lishimiz kerak. Biz moddiy resurslar emas, intellekt ishlab chiqaruvchilar dunyoga bo'lishimiz kerak. Chunki biz materiyalning o'rtasidamiz. Bizning bobolarimiz rastasi intellekt rastasi bo'lgan. Bu farsistlar qullik va prostitutka nimasiga rastasiga tushirib qo'ydi. Rasta emas, bozor burchagi, iflos, tualet yoni bu. Bu uyalmaydi, chunki bular har qanday o'sha Safar Urganjilarni urug' avlod ajdodlari nimadan bo'lgan? Nima desam bo'ladi? O'sha zodagon nimalardan bo'lganda endi, hurmatli qatlamidan bo'lgan. O'shaning uchun bularni baribir jon ajdodi, pul uchun emas, millatning dunyodagi obro'si uchun kurashadi. Bu mana hozirgi o'tirganlarga farqi yo'q. Xalqini qiynab, dokumentini bermasdan olimlarigacha xor qilib, bular o'zlarini vlastni ushlab tursa bo'ldi. O'zi aslida men aytishim kerak, inqilob qilinglar. Jahl, men hozir qiynalyapman-ku o'zim. Boshqa yo'l yo'q. Osinglar, so'yinglar, kesinglar deydigan holatda men bo'lishim kerak bunday qarasa. Lekin olim sifatida aytaman, matematikani aytaman. Bu yechim emas, do'stlar. Uni ularni sud qilamiz. Hattoki mana shu meni ijtimoiy tarmoqlarda meni yopayotgan, o'sha kommentlarni ko'rsatmayotgan, do'stlarimni nimasiga chiqmayotgan meni yopayotganlar ham topiladi, ular ham sud qilinadi. Chunki moralning ushirbi moddiy ushirbdan ham katta bu. Olimlarni fikrlarini yopgan. Uni o'rniga g'iybat, yengiltak, u yerim qichib ketdi, bu yer qichib bilan to'ldirgan bu tarmoqlarni. Axborot bozorini soxta axborotini to'ldirgan rejissyorlar va ularni troll ijrochilar hammasi sudga tortiladi. Shuni yaxshi bilinglar. Eng katta jazoni oladi. O'shaning uchun formula almashish shart, do'stlar. Ular hammasi sud qilinadi bular. O'sha xalqini qiynagan o'sha konsullar, posollar, qizlarni sotgan, fohisha nimaga Hindistonga fohisha qilgan yo boshqa dunyoning boshqa joylariga terrorist qilib sotgan, narkotik bilan shug'ullangan bular hammasi sud qilinadi, do'stlar. Chunki mana Ukraina Rossiya urushini qanday natija bo'lishidan qat'iy nazar bu performatsiya bo'ladi. Xuddi bu birinchi jahon urushidan keyingi revolyutsiyaga o'xshagan. Hammasini quloq qilib qulog'idan tortib ketdi-ku hammasini. Yana ham ular yetti avlodi boy, ular o'g'irlik tufayli boyiganlar emas edi.
lekin o'shalarni yo'q qilgan loyiha bo'yicha. A bularda 100% bu juda ham oson. Xalq o'zi haliga qonunni ichishga tayyor bo'lib turibdi. O'shaning uchun men aytayapmanki, xalqni nabarot ogohlantiryapman. Men ham tushunaman bu sizlarni ahvollarni. Men o'zimni boshimdan o'tyapman. Meni oilamga bular nima qilishyapti? Menga nima qilishyapti? Millatga qarshi bular, dushmani millatdir. Lekin biz ularni sud qilishimiz kerak. Biz huquqiy jamiyat, huquqiy mamlakat ekanligimizni dunyoga ham ko'rsatishimiz kerak, o'zimizning xalqimizga ham. Agar biz ham ularni hammasini so'yib, osib, arablardan farqimiz qolmaydi. Arab savodsizlardan, arabistlardan, yoki forsistlardan, yoki o'rusistlardan. Bizning xalqimiz aqlliroq turkiylar, shuni yaxshi bilinglar. Ya'ni biz ularda biz davlatchilik asos, davlatchilikni asoschilari sifatida biz ularni sud qilamiz va buni dunyo va xalqimiz ko'radi. Dunyo va xalqimiz ko'radi, do'stlar. Bugün nimani chiqardik? Pesh, esh, hash, peshkom, kesh. Kesh deylar, kash yoziladi, esh. Endi ashni ham tushunali. Sh tana bo'lsa, a yoyilish. Masalan, daraxt tanasi hech qachon yoyilmaydi. Soyasi yoyiladi, boshqa o'zi hech qachon yoyilmaydi. Qachon yoyiladi? Yonganda yoyiladi, kulga aylanganda. Kulga aylanganda yo'q, daraxt yoyilganda keyin tanasi yoyiladi, ya'ni harakatlanadi. A bu suvni to'planadigan joyiga O yoki H. Osh yoki ash bo'ladi. Demak, ash degani ingliz tilida kul degani. Daraxt faqat yongandagina yoyiladi, qolgan paytda tikka turadi. Nima uchun? Demak, qaranglar, kecha oydan, aydan pay chiqardim teskarisi deb turib. Inkori bo'lib turib, bu tikka bo'lgan narsalar, oyoqda tikka bo'lasiz. Bu endi tikka bo'lgan narsalarni inkori sifatida bo'lyapti. Ya'ni bu o'zi tikka bo'ladi. Qachon bo'ladi? Ash. Kul bo'lganda ash bo'ladi. Ash degani kul degani nimada? Ingliz tilida ash degani. Endi kulni o'zi nima? Ul joyidan qimillamaydi degani. Suv chuqur bo'lib qolgan joyda suv ketmaydi degani. Daraxtni ham suv bilan ifodalash mumkin ekan, hattoki unda ul bo'lsa, suv endi daraxt suv bilan ifodalaydi. O'z daraxtni o'zi bilan qimirlamaslikni ifodalaydi. Masalan, kres qilib qo'yadi o'lgan odamga. Tog' yolg'izligi, harakatlanmasligi kres oxirida o'lganda yoki tul yolg'iz va qizoni. Endi suv chuqurga kelib to'xtab qolganligini orqali daraxt qimirlamasligini ifodalaydi. Uning uchun daraxt ham ul bo'lar ekanda, joyida o'sha suv chuqurga to'planib o'sha hech qayerga ketmaganda daraxtdan ul ekan. Qachon harakatlanadi? U inkor bo'lsa, kul. Kul degan demak, qiziqda joyidan harakatlanadi. Yani, shamolni uchiradi, yoyiladi. Kul. Juda ham qiziqda. Daraxtni o'tinni yoqsangiz kul bo'ladi. Mana qayerdan kelgan kul. Pesh qayerdan kelgan? Esh qayerdan kelib chiqqan? Pesh, peshkom qayerdan kelib chiqqan? Men bugunda o'zida bir nechta yangi so'zlar chiqardim. Ya'ni do'stlar, har xil tillar yo'q. Bitta odam atoning tili bor, u ham bo'lsa kelib chiqish fundamental til bazasini xuddi haligi matematikada har qanday hisob kitob, har qanday sonlarni 10 da 10 ta raqam bilan ifodalaysiz, natural sonlar, to'g'rimi? 10 ta son bilan любой sonni ifodalash mumkin. Xuddi shunday, uni kombinatsiyasi bilan. Bu odam ato, momo havo, ularni orasidagi emotsional, seksual, jismoniy zo'riqishlar yoki o'sha odam atoni obyektlar bilan, o'sha daraxt sindirganda obyektlar bilan ta'siri yoki odam ato, momo havo o'zaro emotsional, seksual va fizik ta'siri zo'riqish deylik, endi mana zo'riqish. Emotsional holat ham har doim
Rosa emotsiyaga bo'lsangiz, ba, birdan ovozlar chiqaraverasiz. Yo yig'laysiz, bu emotsional holat yig'lashi, bilib qo'yinglar. Yo ha-ha-ha otib yotib kulasiz. Bu ham emotsional holat. Yoki bo'lmasam gapga ham javob bermasdan jim bo'lib qolasiz. Tinch bo'lib qolasiz. Tinch deganim o'zi daraxtga o'xshab tikka turadi-ku mana ta. In unda ch bu shoxi. Branchda bor, birlashgan on unda ch. Ya'ni reach speech bu barmoqlar bilagingizga nima qilingan? Bir xil narsa. Tinch degani ham t daraxtda in unda ch. Mana ch o'sha shoxi. Daraxt shoxi qanday gapirmasa yoki qimirlamasa, o'shanday tinch bo'l degani. Endi tinchni yana bitta ma'nosi baland degani ham. Chunki ch uchi bor-da, o'shan cho'chda ch binoning uchiga, tepasiga bor, eng tepasiga o'rnatilgan o'r yana chni. Ya'ni uchiga, uchi o'zi baland degani hind tilida. Uchiga ch bor-da bu yerda, o'sha daraxtning shoxi ch kichkina-ku. Chiqita, chaqaloq, cho'chiq, chumoli, chivin. Child. Demak, binoning uchiga, cho'qqisiga, ana cho'qqi ham che ko'ryapsizlarmi? Cho'qqisiga, chega o'r o'rnatilgan, tepadan o qilib bosasiz-ku, suqasiz, yerga suqqandek. O'r qilasiz-da, majburlab pasaytirasiz. O'rnatasiz. Nimani? Daraxt shoxini, ya'ni chini. Kresti. Church degani tepasida kresti bor degani, boshqa hech narsa emas. Hali omin degani faqat suv so'rash deganimdek, church degani daraxt shoxini uyni tepasiga o'rnatib qo'ygan. Tamom vassalom. Bu semantik ma'nosi. Endi undan pragmatik ma'nosi xohlaganingizcha chiqarishingiz mumkin. Bu kontekstlashgan holati kontekstdan kelib chiqib har xil bo'lishi mumkin. Uni pragmatik ma'nosi deyiladi. Hauttaligi tilni grammatikasida o'rgangansiz-ku. Demak, fonetika, fonologiya morfologiya sintaksis bu shakli, morfinlar bu so'zlar bo'lsa, sintaks bu gaplar, uni egalik ism yoki boshqa ot sifat son, gap bo'laklari yoki so'z turkumlari qilib bo'laklashingiz, funksional bu funksiyasi bo'yicha strukturalashingiz bu sintaksis deyiladi. Morfologiya uni so'zi. Demak, u ham ikkita qismdan iborat ekanda shakli ham morfologiya va sintaksis. Ma'noyam shunaqa ikkita qismdan iborat. Semantika va pragmatika. Semantikasi men hozir aytganda cho'ch degani faqat cho'qqisiga o'rnatilgan yana bitta ya'ni daraxt uchiga o'xshagan olingan ch o'sha ch o'zi haligi hasharotdan olingan o'zi. Hasharotlar yoki kichkina nimalar bor, kaltakesak, chigirtka, mana ch o'zi ham chigirtka. Ch degan tovush chiqadi, bu ham fizika, chunki tovush tebranuvchi hosil qiluvchi nimasi kalibatilni kontr, o'sha tovush payi qancha kichkina bo'lsa, shunaqa yuqori chastota, ingichka yuqori pardadagi tovush chiqaradi. Ch yuqori pardadagi tovush ch degan. Qancha kalibatilni kontr yoki o'sha tovush payi katta bo'lsa, shuncha past chastotali, ya'ni to'lqin uzunligi katta bo'lgan past chastotali yo'g'on tovush chiqadi. Masalan, fildiki. Deydi. Ko'ryapsizlarmi? Bu propaganda. O'shaning uchun odam, hatto odamda ham erkak yosh katta odamlarda u parda so'ziq bo'ladi. Tovush parda, tovush hosil qiluvchi nima? Membrana. Demak, yo'g'on bo'ladi. Kichkinaroqlarda ingichkaroq bo'ladi. Ayniqsa ayollarda yana ham ingichka, bolalarda yana ham ingichka bo'ladi. Gavdasiga qarabdi. Proporsional ravishda kattaligi bo'ladi. Masalan, gavdangizga qarab qo'lingiz ham o'shancha bo'ladi, kallangiz ham. Shu jumladan tovush hosil qiluvchi instrumentingiz ham o'sha loyiq bo'ladi. Demak, kichkina hayvonlarda, kaltakesak, chigirtkalarda kichkina bo'lganicha ovozi ham chirillaydi. Demak, shundan kelib chiqqan kichkina degan ma'noni bildiradi, tamom aslan. Demak, o'sha kichkina narsaga, ya'ni cho'qqisiga, uchiga yana kichkina o'sha daraxt shoqqisini uchini o'rnatish degani xolos. Bu semantik ma'nosi. Lekin uni pragmatik ma'nosi cho'rish degani yo'q, unaqa emas. Odamlar sig'inadigan joy bu. Bu pragmatik ma'nosi. Farqi yo'q. Men cho'rishga bordim degani
Yani o daraxt shoxi o'rnatilgan shoxni tagiga bordim deb tushunmaydi odamlar, tushunyapsizmi? Ya'ni bu kontekstlashgan ma'nosi turli tuman bo'lib boraveradi. Madaniyatga qarab, an'anaga qarab, holatga qarab, kim aytganligi, qanday holat, qanday aytganligi, qachon aytganligiga qarab. Men misol uchun o'sha nimani bitta misol keltirdim. İslom Karimov O'zbekiston kelajagi buyuk davlat degan nimasi bor edi, gapi bor edi. Bu chisti grammatik tahlil qilmoqchi bo'lsangiz, любой tilchiga aytsangiz, bu qanaqa gap, so'roq gapi, undoq gapi, bu darak gap deydi. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat, bu darak gap. Endi bu darak gap bo'lsa, bu aniq aytyapti, O'zbekiston aniq mamlakat, kelajagi aniq, vaqti aniq, masalan, makoni aniq, O'zbekiston. Vaqti aniq, kelajak. Fe'l aniq, buyuk bo'ladi. Demak, bu aniq bilan u olimmi, u qayerdan bilgan, u kelajakni qayerdan bilgan deb turib, bitta faylasuf yoki obyektiv material obyektiv materialistik tadqiqotchi olimga so'rab turib, shu prezident aytibdi, O'zbekiston kelajak buyuk bo'ladi. Любой sal aqli bor siyosatchidan ham so'rasangiz, dunyo bo'yicha-da neytral. Yo, bu noto'g'ri, buni bilib bo'lmaydi deydi. Nimaga bilib bo'lmaydi desa, chunki bu davlatni rivojlanishi juda ham ko'p. Juda ko'p bepark bo'lib ketdi. Bepark. Juda ko'p parametrlar bilan bog'liq. Demak, agar bepark bo'lsa kerak emas, bepark bo'lsa kerak. Demak, bu noto'g'ri dedi, Karimov albatta yolg'on gapirgan dedi. Bu ilmsiz, bunday olib qarasa, siz endi agar jahl chiqadigan odam bo'lsa, ilm bormi odamda dedi, qayerdan biladi dedi. Millionta faktorga bog'liq, ertaga urush bo'lib ketadimi, yoki bo'lmasam boshqa bo'ladimi, qayerdan biladi dedi. Millionta faktorga bog'liq davlat rivojlanishi. Kim bo'lar rivojlanmasi formulasida bo'lsa dedi. Noto'g'ri dedi. Kim bitta dindorga borasiz. Haqiqiy Qur'onga ishonadigan yoki xristian deysiz, yahudi deysiz, farqi yo'q, Xudoga ishonadigan shunaqa deyapti, kelajagi buyuk davlat deyapti. Bu aniq fikr. Nima deysiz? Shu to'g'rimi desangiz? Shu to'g'rimi desangiz, u aytadiki, bo'lmagan gap deydi. Kelajakni faqat Xudo ayta oladi deydi. Xudoning nimasini bandasi bilmaydi deydi. Ya'ni u g'irt bu nimaga chiqaradi? Nima desam bo'ladi? G'irt savodsiz deysizmi yoki yo'q, savodsiz emas. Ya'ni shakkoklik qilayotganga chiqaradi. Ya'ni Karimovni ayblaydi o'sha prezidentida. Demak, xulosa nimadan iborat? Obyektiv materialistik olimam, dunyoviy olimam Karimovni nohaqlikda, yolg'onchilikda noto'g'ri gapirganlikda ayblaydi. Nima ham? Din olimi ham, dunyo olimi ham. Endi bu yerda boshqa narsa bor. Bu agar semantik qarasa, semantik ya'ni to'g'ridan-to'g'ri lug'atiy ma'nosini qabul qilgan holatda shunaqa. Uni pragmatik ma'nosini qabul qilish uchun prezident Karimov o'zi kim? Ha, prezident. Ha, qachon aytdi bu? Xalqqa murojaat qilganda aytadi. Demak, uni xalq ko'nglini ko'tarish uchun shior sifatida aytyapti degan fikr keladi. Juda ham qiziqdi. Juda ham qiziq bu. Ya'ni boshqa liniyadan yurib ketdi bu entrenga bir narsa bo'lib qayerdadir remont bo'layapti chiqdi.
Yani dostlar, yani dostlar, yani dostlar, demek short sifatda aytilyapti. Bu hiç qanaqa bir seriozli narsa emas deydi. Hali kayf qilganda odam, kayf bo'lganda men seni sevaman deb yoradi-ku, hali qiziga sevmasa ham. Men seni sevaman desa ichgan paytda. Yoqaligi mas erkaklar bir-birini bitta o'pay deydi-ku. Emotsional holatlari, ya'ni uni g'irt do'stona emotsional holatlari. Da endi prezidenti ham xalqiga nisbatan bolasini aldagandek gap. Bolasini sen xudo olasa katta olim bo'lasan yoki prezident bo'lasan deydi-ku. Ha, prezident bo'lasan, katta bo'lsang degani bu otani, bolani nima qilishmas, prosta niyat xolos. Ya'ni prezident ham niyati bo'lgandek qarashdi. Ya'ni bu pragmatik, ya'ni kontekstlashgan ma'nosi. Bu kontekstlashgan ma'nosini, pragmatik ma'nosini tahlil qilish ancha murakkab narsa. Kim aytdi? Qanday holatda aytdi? Kimga aytdi? Qachon aytdi? Birinchi holatda haligi noto'g'ri deb xulosa chiqarganmiz, bu chistiy semantik, o'zgarmas, doimiy lug'atiy ma'nosidan kelib chiqqan ma'no. Pragmatik ma'nosi sharoitdan kelib chiqqan ma'no. Lekin haqiqiy ma'nosi sharoitdan kelib chiqqan ma'no to'g'riroq. Chunki sharoitda o'zini istagini bildiradi-da. Tushunyapsizlarmi? Juda ham qiziq bu. Lekin qonunlar, sudlar asosan semantik ma'nosini ushlaydi mahkam. Ya'ni sen shu gapni gapirgansan, o'ldiraman degansan desa, siz o'ldiraman deb o'zingizni o'rtog'ingizni ham hazillashib, dugonangizni ham deyishingiz mumkin-ku. O, sen men nima qilasan? Sen yomon nimasan? Muttahamsan, seni o'ldiraman deysiz. Lekin agar shuni huquqiy baho beradigan bo'lsa, ugroza deb qabul qilinadi. Shu o'ldiraman degan gapni aytganmisan, aytganman. Tamom masalan, sizni qaysidir qonun asosida sizni hukm qilishi mumkin. Ko'ryapsizlarmi qanaqa? Bu juda ham murakkab jarayon. O'shaning uchun sudlar, sudlar 62 street. Barkleyga borib qaytib kelishim kerakmikin F-trenda? Yoki shu yerdan piyoda qarab bosaveraymi? Mayli, piyoda chiqib ketaveraman chunki boshqa trenda hozir yomg'ir yog'mayapti, tem bo'ldi, zontigim bor. Почему не могу тебе озгана камера? Exit. Weekdays. My head mount the train will stop lower long and turn off.
vaqtim ketdi. Bir kun vaqtim ketdi sababi ana shu bitta picture ID, ya'ni o'sha O'zbekistondan berilgan oddiy bitta o'sha qaytish dokumenti hech narsaga o'tmasligi tufayli. Hech narsaga o'tmaydigan bo'lgan. Ataylab qo'yganda biror joyda foydalanib qolmasdi. Faqat O'zbekistonga kelsin xolos bular. Kelgandan keyin bu yerda keyin sug'uraylik, pulini sug'uraylik, qiynaylik, boshqa qilaylik. Ya'ni bizga elansin deganda bular. Bilasizmi qanaqa ahvol? Nima bo'lgan bilmayman. Bugun entren en liniya shuto neto. Hozir qarayki nima bo'lyapti. D bo'yicha ketar ekan bu, M bo'yicha emas. D train bo'yicha ketar ekan, juda ham qiziq. Unda N train qayerda qoldi? N train pastda bo'ladi, pastga ketamiz. Narigi tomondan o'tib ketamiz. Tushunarli. Demak, bu o'shaning uchun bu umuman sutlar, har qanday sutlar bu juda ham katta xatolik bilan ishlaydi. Eng aniq metod bu eng aniq metod bu deduktiv metod. Men o'sha ba'zi vazirlarni tanballigini, ilmsizligini men deduktiv asoslayman har doim. Deduktiv 100% aniqlaydi yoki soxtaligini aniqlayman o'sha Jahongir Muhammad misolida. Bu 100% aniq javob beradigan metod. Undan keyingi turadigan metod bu ilmiy metod u ham, bu induktiv metod. Eng yomon metod bu ilmiy hisoblanmaydi, bu abduktiv metod. Bu o'sha sudlarda ishlanadi. Nima uchun sudlarda ishlanadigan metod abduktiv metod? Bu eng ishonchsiz. Chunki qayerdadir qanaqadir jinoyat sodir bo'lgan bo'lsa, kimdir guvohlik bersa, tamom vassalom. U guvohlik bergan odam sotilgan bo'lishi mumkin. Manfaat yo'lda qilayotgan bo'lishi mumkin, yomon ko'rishi mumkin uni. Yoki qachondir qayerdadir izi bo'lsa, u izini ham qilib qo'yishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Endi mana kamera ko'rsatib tursa, o'sha pichoq urayotganini ko'rsa, bu abduktiv metod bo'lsa ham, u ishonchlilik darajasi yuqori bo'ladi. Uni hech kim kamerada montaj qilib, ssenariy qilib, uni allamjonlarga o'xshab keyin qilishi juda ham qiyin narsada. U haligi ayblanuvchi odamdi. Ayblanuvchi odamni ichkizib qo'yib, o'zi qilgan nima qilganini bilmaydigan qilish, juda yana o'shani ijro ettirish juda ham bu ishonch nima desam, ehtimolligi juda ham kam. Qolgan holatlarda hatto guvohlik bersa ham kimlardir uchtasini, to'tasini, hozir hamma sotiladigan. Ilgari guvoh beruvchilar xudodan qo'rqar edi. Yolg'on guvohlik berish uchun oxiratdan qo'rqardi, ertaga juda ham azobda qolishdan bilib million dollar bersa ham yolg'on gapirmasdi-da, yo qo'rqitsa ham. Allohdan qo'rqardi odamlar. Hozir xudodan qo'rqmaydigan qilib qo'ygan. Ataylab bu rivojlanmasli mamlakatlarida bir narsa alilarni chiqarib, dindan odamlarni qaytarib sovutib bo'lgan. Ya'ni bu dinsizlarni pul bilan, amal bilan yoki seni ishga joylayman, hamma qiynalganda, yo senga pul beraman, mana hozir bolang yo'q birdan sen kasal, o'shanga operatsiyaga pul kerak, o'shani beraman, faqat mana unga guvoh bo'lgin. Shu o'zi jinoyatchi, o'zi o'tirib chiqqan, o'zi narkoman shunaqa deydida, sen nabarat savob ish qilasan, shunga guvohlik bersang. Biz endi qiynalib o'tirmaylik, o'zi shundoq ham qamab tashlaymizu, senga bir imkoniyat yaratib beryapmiz, shu pulni ishlab ol, yo shu ishga kirib olasan, yo shu doktorga aytamiz operatsiyangni bepul qiladi, shunaqa qiladi, keyin u ham xudodan qo'rqmaydiku, tem bo'li
bu rivojlanmasi jamiyatida kuch ishlatar yoki lavozimdagi odamlar xudodek ko'rishadi. Endi shu aytyapti, gunoh shunda deb turib, ha, ko'rdim, o'ldirgan deb yuboraveradi-da, ko'ryapsizmi qanaqa? Qanaqa strashni bu jamiyatni intihof, ya'ni bu uje xudo bunaqa jamiyatni yakson qilish kerak darajasi kelib qoldi. Ya'ni sivilizatsiya yo'q bo'lish kerak bunaqada. Tushunyapsizmi? Shuning uchun yahudiylar haq aytadiki, bu bular hammasi qirilib ketadi, faqat yahudiylar qoladi. Ya'ni xudo yaqin odamlar deydi. O'zi aslida qolgan xalqlar o'zini o'zi qiradi. Yahudiylar qirmaydi. Lekin mana shunaqa formulani yaratilishida albatta hamma aqlli dunyoni aqllarining hissasi bor. Aynan masalan, sobiq sovetlarda shunaqa tajribalar bo'lishi, urushlar, birinchi jahon, ikkinchi jahon, eng katta talofat ko'rishi, o'sha birinchi jahon urushidan keyin sotsializm laboratoriyasi. Aytibmanki, sobiq sovetlarda keyingi hech bo'lmasa 100-150 yilda laboratoriyaga, 200 yilda deylik, o'sha 1812 yildan boshlab. Ya'ni Tartariya imperiyasini butunlay keyin g'arbliklarni kontroliga olishdan boshlangan, turkiylarni akanchar tilini sindirishdan boshlangan, o'sha 1812 yildan boshlab o'sha masjidlar hammasi cherkovga aylantirilgan Moskvada. Moskviyani olganlar. Endi qaranglar, uni tatarlar deydi, u tartarlar o'zi, hammasi turkiylar bo'lgan. O'sha pravoshchi elita musulmonlar bo'lgan. Bu tarixda unaqa yozilmaydi. Kechagi tarix 812 Napoleon. Hech qanaqa Napoleon. Napoleon hammasi bu kelishib qilingan narsalar bular. Ya'ni bizni mana dini o'zgargan turkiylar, polyaklar orqali, keyin fransuzlar orqali, mana yevropalar birlashtirib, sharqiy Yevropani ham turkiylardan tortib olish o'zining og'aynilaridan shunga erishgan. Sibirlarni qirib tashlagan butunlay. Bu boshlangani 1492 yildan boshlangan bu uje xristianlarni Amerikaga kelishi, ilmlarni, turkiylarni ilmini egallashi, u undan ham oldin boshlangan. Arablarni Markaziy Osiyoga kelishi bilan boshlangan. O'shanda eng asosiy dunyoning eng katta boyligi, ilm boyligi arablar orqasi, arablarni kontroli orqali Yevropaga o'tib ketgan. Ya'ni Yevropadagi Ispaniyadagi bibliotekalarga tushgan, ular o'zlari foydalana olmagan baribir. Lekin o'sha Amerikasiga kelgan, o'sha kemalardan foydalangan, kompaslardan boshqa, ya'ni turkiylarning ilmi hamma sohada endi hadis, padislarni boshqa endi bu nima. Lekin real texnologiya bilan bog'liq ilmlarni ham kemalar uchun ishlatgan, kemalar eng kuchli kemalar bo'lgan Ispaniyalar, o'sha vikinglar ham hujum qila olmagan o'sha Granadaga. Lekin bu yahudiylar bilan izuitlar, ya'ni xristianlar til biriktirish o'shandan boshlangan. Ya'ni turkiylarni aslablarini qilib, o'zi asli arablarni O'rta Osiyoni bosib olish bilan bog'liq. Men o'ylayman, hatto arablarni O'rta Osiyoni bosib olishi ham bu bizni o'sha dini o'zgargan birodarlarimizni yordami bilan bo'lgan deb o'ylayman. Ya'ni biz tariximizni unutishimiz kerak, biz haqiqiy merosimizni unutishimiz kerak. Turkiylarni arablarga qul qilib qo'yish kerak. Yana ham nimarog'i bizni dushmanlarimiz bo'lgan asosan o'sha forslarga nima qilib qo'ydi, madaniyatimizni ham tilimizni ham hammasini forslar yozadigan qilib qo'yishimiz kerak. Undan keyin o'rislarga bergan bu narsalar. O'rislar o'zini xohlagandan keyin 1812 yilgacha ham o'rislar xohlamagan o'zini o'sha bizni birodarlarimiz yo yevropaliklar bizga qarshi bo'lganlarni oldida. 1812 yildan keyin ajralgan. Ya'ni turkiylar bilan slavyanlarning o'rtasida mana hozirgi sovet, sobiq sovetlar territoriyasida haqiqiy ajralish 1812 yilda boshlangan. O'shanda ko'p xristianga o'tgan. Hozir o'sha o'tganlarning biri staroverts deydi, o'sha musulmonlar bo'ladi. O'shaning uchun rus tilida hali ham islom dinini magometanstva deyilgan. Ya'ni Muhammad dini degan, islom demagan, chunki islom eskidan bo'lgan. İslam dini Türkiye'lerin eski dini bugün. O şan için özü şarttan tarqa gelgi bu için o Ruslar geyem, Sibirlikler geyem, bizi Orta Asiyalılar geyem hiç kanaka İslam bir yad din hesablanma geyem. O şan için Rus dili edebiyatlarını kop gitken, yok olmayı kop gitken
bizdagilar hammasi yoqilgan-ku. Yashirilar hozir ham. Farsistlar o'sha shaxsiylik podvalda saqlaydi, hech kim o'qimaydi. Magomet Anstva deyishining sababi nimaga uni islom deb atavermagan xristianlar? Misol uchun-da agar chunki islom desa qaysi islom deydi-da? Ya'ni Muhammad bilan bog'liq, Muhammad payg'ambar bilan bog'liq, arablar bilan bog'liq, arablarning ustunligi bilan bog'liq. Arablarni oldingi mamluklar kuchaytirganda, o'sha til bergan, yozuv bergan, davlatchilik bergan oldingi mamluklar o'sha arablarning qo'li bilan uni o'zlarini qul qilib sotgan qachonlardir. Birodarlarga qarshi katta fitna operatsiyasi boshlangan. Arablarning kelishidan bizni dunyoviy dunyoda yagona sivilizatsiyaning asoschilari bo'lgan yagona ilm shkolamiz, astronomiya, matematika, fizika hamma bu shkola yo'q bo'lgan. U Beruniy, boshqalar bular Xorazmiy, bular faqatgina bir qismi xolos. Ya'ni arablarga ma'qul bo'lgan qismi. Agar Sino chiqmasdi, agar uni ismi Sino bo'lmasa, ya'ni Sino degani bu Xitoy degani. Ya'ni tashqa bedinu, lekin arablarga sodiq, loyal degandek Ibn Sino deganda va unda rasmlarni olib tashlamagan bo'lganda. Meditsina hech qanaqa meditsina kitobi rasmsiz bo'lmaydi hozir. Rasmsiz meditsina kitobini tasavvur qila olasizmi? Bo'lmaganga. Lekin oxirgi islom ta'limoti bo'yicha Magometanstva bo'yicha rasmlar taqib qilingan. Aynan odamning rasmi, organlarining rasmi. Mumkin bo'lmagan. Odam yolg'onchi odamni deb kallasini chizib turib, qonunimda yorilgan rasmni mumkin bo'lmaganda. Demak, biz eng katta yo'qotishimiz arablarni kirib kelishi bilan. Arablarni kirib kelishimizdan biz dunyoviy ilm, dunyoviy ilm markazi statusimizni yo'qotganmiz. Shuni yaxshi bilinglar. Uncha-muncha o'sha shimolda qolib ketganlar, arablar yetib bormagan joylarda qolib ketganlari ham 1812-yilda o'sha hammasi yo'q qilingan yo g'arbga olib ketilgan. Oxirida undan oldinroq o'sha 1492-yilda eng katta biblioteka izuitlarga o'tib ketgan. Izuit va yahudiylarga o'tgan. Hozir ham Vatikanda saqlanyapti u. Ya'ni bizning bobolarimizning ilmi Markaziy Osiyo, ya'ni O'rta Osiyo, hozirgi O'zbekistondagi asosan Xiva, Qo'qon, Samarqand, Toshkent. Mana shu ilmlar yoki bo'lmasa o'sha Namangandagi, o'sha Kosondagi ilmlar Farg'onadagi ilmlar aslida bular yoki bo'lmasa marhamatdagi ilmlar bular hammasi qayerda saqlanyapti? Hozir Vatikanda saqlanyapti. Albatta bu tarixchilar bor, Vatikanga kirishga do'stlik yo'q. Lekin nima desam bo'ladi? Mavjud o'sha Turkiya, Rossiya, Amerikadagi kongress bibliotekalari orqali ham ko'p yashirilgan haqiqatlarni aniqlash mumkin. Buni aniqlash juda ham oson. Misol uchun men aytdim-ku, o'sha Kolumbda daftarchasida o'sha musulmonlarni, o'sha 1492-yilda Granada 1750 yillik musulmon imperiyasini, ya'ni sultonatini yengishgandan keyin men qo'shib qo'yib qo'ydim unga qarshi qancha kuchlar qilgan. Butun Yevropa urushganda. Tembo'li yahudiylar ular ichida bo'lgan, ichki razvedkasi hamma ma'lumotlarni bergan. Xazidan bolalari yahudiy bo'lgan, bilasizlar tili bilib. Bularga keyin Italiyadan joy beramiz, bizga hamkorlik qilsang deb turib, umuman yahudiylar bilan izuitlar birgalikda musulmonlarni yenggan. Bular harambozlik bilan arablar bilasizlar, harambozlik, bir narsa bozlik, dam bozlik qilib yuraverganda, bularni fitnalar ko'p xotin bo'lgandan keyin u o'g'li bu o'g'liga qarshi, otasiga qarshi doim fitna bo'lgan. U ichkaridagi pravishiy vlast bilan ham kelishgan albatta. Bo'lmasa ularni yenga olmasdi. Chunki Yevropada eng kuchli ham texnologiyasi ham ilmi kuchli bo'lgan mamlakat Yevropaning eng g'arbidagi mamlakat o'sha 750 yillik islom amirligi edi, ya'ni Granada edi. Ana shu Granadani olgandan ular bizni bobolarimizni
bizim babalarımızın nimasiga ilimlerine ega bo'lgan. Arablar bunu o'zlashtira olmagan. Arablar faqat hadis, bir narsalar avvora bo'lgan. Real texnologiya bilan bog'liq, injenerlik bilan bog'liq, anatomiya bilan bog'liq. Ayniqsa anatomiya arab nimalariga qarshi-ku, oxirgi islom nimasi bo'yicha rasmlari bor-ku. Lekin ular misol uchun odamni yavni rasmi chizilmagan, lekin organlar chizilgan qaysidir kitoblari bo'lgan baribir. Ularni filtrlaydigan, fatvo beradigan, buni o'qisa bo'ladi, o'qimasa bo'ladi deydiganga bilan vaqti ham bo'lmagan ular harambozlar. Shunda Yevropaliklar, ya'ni o'sha izuitlar deymiz-da endi uni. Yevropaliklar bo'lgan, 750 yillik musulmon mamlakat, Ispaniya, Portugaliya o'rnidagi ular ham Yevropaga, Yevropaning teng bo'l eng g'arbida. Eng g'arbiy Yevropa. Izuitlarni yahudiylar yahudiylar orqali izuitlar olgandan keyin yahudiylar ular boyliklariga ega bo'lgandan keyin hozirgi bankirlarni kelib chiqishi qayerdan kelganligi mana sizlarga. O'sha 4492-yildan boshlab hamma nima do'st bo'lgan o'sha yili yo'q. Bir necha oy ichida ekspeditsiya boshlangan Amerikaga. Kimga aytaman mana bu tarixchilarni topishgan. Mana Kolumbni o'zining daftarchasida yozilgan. Savodsiz. U nimaga siz savodsizlar butun dunyoda kitoblarga, tarix kitoblariga Amerikani discover qilgan, ya'ni kashf qilgan Kristofor Kolumb deysanlar deysam ular juda ham qoyil qiladigan javob berdi. Biz aldamaganmiz, kitobda aldamagan deydi, to'g'ri yozilgan deydi. Nimasi to'g'rini Kolumb aytgan? Biz musulmonni matroslar yordamida oldingi musulmon xristianga aylantirilgan, qul qilingan, asirga olingan musulmon matroslar yordamida o'sha musulmonlarni har doim kiyurgan musulmonlar matroslar yordamida o'shalarni kemasida, o'shalarni kompasida, o'shalarni kartasida, o'shalar kelib tilovat qilgan Kubadagi masjidiga kelganmiz deb yozgan-ku, o'shunda 6 oy yashaganman deb yozgan desa, to'g'ri deydi. Kristofor aldamagan deydi, biz ham aldamaganmiz. Kolumb Amerikani izuitlarga ochgan bir kashf qilgan deydi. Ko'ryapsizlarmi? Izuitlarga degan so'zni bunday ahamiyatsiz deb turib olib tashlagani, keyin shallasini olib kel desa, kallasini olib kel degan qulvatcha portislar bor-ku. Hamma kitoblarda Kolumb deydi. Nimaga hozir ham qo'rqadi turkiylar tarixini ochishga? Shu O'zbekistonda o'zini o'sha shaxsshunoslikni podvalda yotgan kitoblarni olib chiqmaydi. Bilasizlarmi nimaga? Unda bu forsiz fitnasini bilib qoladi. Forsizm fitnasini, arabizm fitnasini, urusizm fitnasini bilib qoladi xalq. Hali ham keyin qo'zg'amaylik, hali o'lgan ilonni boshini qo'zg'ama degan holatda qoladi. Mahmudjon Qo'zqorov o'lgan, qaq butdoq o'lgan ilonni boshini qo'zg'adi. O'lgan yo'q xalq. Qul qilding, to'g'ri hammay. Lekin u o'ldirgani yo'q, uni olimlari bor hali ham. Safar urganjilari bor, Mahmudjon Qo'zqorovlari bor. Bu xalq ozod bo'ladi yana. Hammangni sud qiladi ertaga. O'shaning uchun hozir Mahmudjon Qo'chqorov yengil variantini aytyapti. Safar Urganjiy ularda inqilob qilamiz deyapti. Yana xalqni o'ziga qo'yib bersa, Mahmudjon Qo'chqorovga o'xshagan rivojlanish formulasi haqida ham nima qilib o'tirmaydi. Yoki Safar Urganjiyga o'xshab revolyutsiya qilib sud qilamiz ham qilib o'tirmaydi. Hammasini osib, yoqib, dumbasini kesib, Qaddafiyga o'xshab yanchishga tayyor hozir. G'ajishga tayyor xalq. O'shaning uchun meni yashirib korrupsionerlar o'zlariga qarshi fitna qilyapti. Ertaga bu xalq ko'z qonga to'lgan, o'zini osiyotgan, yoqayotgan xalq ularni ayab o'tirmaydi. Shuni yaxshi bilinglar. Bu matematik neytral odamning fikri. Men hech kimni unaqa emotsional odam emasman men hech qachon. Lekin 2x2ni 4 bo'lsa, 2x2 4 tushuntiraman xolos men. Men tushuntirgan narsalar amalga oshyapti. O'sha oligarxlar pul olinadi, iltimos, qaytaringlar dedimmi? Dedim. Muzlatildimi? Muzlatildi. Prezident yugurtiryaptimi? Yugurtiryapti. Kim bu yerda mantiqsiz? Meni yopgan axborot mafiyasimi yo Mahmudjon Qo'chqorovmi? Mana gap qayerda. O'zlaringni xulosa qilaveringlar. Fikrlaydigan aqllaring bor, oq qorani ajratasizlar. Fikrdan ajratasizlar. Jahongir Muhammadni o'sha qanaqaligini men asoslab qo'ydim. Uni ham asoslaysizlar. Noto'g'ri bo'lsa, noto'g'ri deyinglar. Yo Alloh ulug'ni fosh qildim, uni asoslaysizlar. Boshqalarni
Şimdi yarışı akıllarının hemen de bu. Lekin. Kızıldan mı? Kıstamını ötüşüm gerek. Entry'ye. Eğer tavanını ötüşüm gerek bu sefer. Entry'ye. Hazır topu. Hoş, bana bir yer, hayır bir yer. Başka tamamdan eke, entering ötüş başka tamamdan eke. Demek ki en optimal doğru hem için makul variantını kıldım. Yokatsız bunu bir sözle etken de yokatsız rivojlanış formülasına ötüş formülasını taklif kıldım. Lekin onlarda ne akıl var, ne başka var. Ondan sonra yugurgen yaşı da bunlar. Avrupa, Özbekistan, Taşkent kılı yugurursa da. O posli pajar. Posli pajar degen gap var. Bunlar düşünmeydi ona kadar. Yani bunlar alımlar nazarga ilmeydi çünkü özleri sahte alımlar yaratkendi. Hagerler hem şuna kadar böyleydi. Bu hemen en çok uğurlanganlardı fikri doğruydu. Bu uğurrikrat ya bu dünyada böyleydi de ona kıyamaz. Bu vaktin içerik rivajlanması forması da sizlerde koyduğun formalarda da sanslar. Kendi sizlerde baylıklar payda bakamadı. Hüt düşündü, hüt dağılık Puşkin'de altın bağlı nümesi varı. Adının teşkit ağarası buladı. Birinci tağara soruydu. Kiyin uyu kasır soruydu. Kiyin yana bir nesara soruydu. Kiyin ahırı oşa bağlıqda özü gelin benim hizmetimde kısın degenden kiyin kayıt arıp geliyordu. Hatırını görüyordu. Çünkü bu nesit uymaydı da. Bu cüleyem konseptual nümada bu hikaye. Oşan için ölmez afsana koşuyor. Yani insanda nesit hiç kaçan kanık mıydı? Bu milyonu bulardı birinci, ki milyardı, ki 10 milyar, 100 milyardı. Hiç kaçan tükemeydi bulardı nefsi. Bu ne hudadan, ne bendeden korkmayı kalardı da. Pulu var, hemen ise kolum dedi böyleydi de. Ona kemez. Pulun seni kemez. Bu rakamlar. Yerdeki dönmeyi nasıl asan. Kaddafi yani şuna kadar böyleyken. Saddam yani şuna kadar böyleyken. Şuvaşevski ile yani şuna kadar böyleyken. Loyihaga tushding hamma, hamman gumbagidan osilasan. Men sizlarni qutqarmoqchi bo'lgandim. Pulingni qutqarmoqchi bo'lgandim, o'tgan yil gapimga quloq solmadim. Pulingdan ayrilyapsan endi. Ertaga joningdan ham ayrilasan, meni gapimga quloq solmaslikda davom ettirar. O'zing bilasan. Bu sening tanloving. Sen aqlingga kallangni urib, majburlab nima qila olmayman? Şapkam uçup gitti. Bana görüyorsunuz. Benim bari yokun şapkam diyor kadın. Seriler kelleyin diyor kadınsa. Demek mol dünyanın yok atışta anam hiç kadar numara mı askeri? Mesela İsrail'de basa ötken yile, ben motosiklde yani elektrik numam diyor, uğurlar ki numara gelmem ana, o ateyle kolları gelmem bir de Amerika'da hem uğurlar varlığı gibi kusat. Kim? Velisbit, adi Velisbit gördü. Onu yam ki yaşlılık aldım. Blasav numara gel, numara diye boyladım mı? Demek dedim. Demek. Demek, sağlık için o elektrik nimada pedalını tepmez ki.
sağlık için adi velisipet yaxşı. Benim kudam, benim şu sağlığı yaxşı olmasın deyip durup, o şey elektriçki, biz yenge alalım, 650 dolar gəm qancaki. Oğurlattırdı deyip, o şeyim yaxşılık ki yok gəm ben. Velisipette yürgen ben. O şey de, kudamın işi deyip karış gerek hem ben. Şapkamın üçürü vardı. Başta başımdan sadaka dedi. Hakiki başımdan uçup gitti. Treni tag geçti. Başımdan sadaka. Ona kadar şapkalarım kurup. Mullar şapkalarım. Baş aman bolsa şapka tapılardı. Baş aman bolsa ama onun içinde akıl bolsun da bilim bolsun. Dünyanın biliş en en büyük mucize. Adamlar şu mucizeni ne oranı ki boylik gelmiş etti. Boylik ne oraya birer. Uşa, berberem uşa avukat değilsen, uşa rızkın değilsen, ondan köpünü yiyemiyorsan, afket almıyorsan boylikdir. Hoş. Bana bu tamamen geçecek ona gel. Ondan artık yiyemiyorsan, bir kimse avukat değilsen. Yani ular dünyanın örgeni, Kudanı mucizesi ki hayretlenmişti onun ki fakat pul yığardı da hali ki nümadiydi bitti funksiyası işliydi de yani adam da doğru adama avukat getirişçilik için hem hareketten kılıç gerek bu bitti funksiyası lakin asas funksiyası bu hayvanlar diyorum bu arada seks, avukat yiyiş yani nefsini kandırış bu hayvanlar diyorum adamlar diyorum var lakin adamlar da hayvanlar da farkı Kudanın yaratkenliğin mucizesinden hayvanlar hayvanlar hali nima qila olmagan, yani o'rganish, fikrlash, tafakkur qilish inomini berganda, ana shu narsadan foydalanmaslik, yani o'sha narsadan foydalanmaslik faqatgina o'sha hayvonning nafsini qondirish, pul yig'ish, qizini prezident qilishga tayyorlash, xalqini, olimlarni ham xor qilish qilib bo'lsa hamda, ko'ryapsizmi qanaqa? Bu nima desam bo'ladi? Ularga mening hatto rahmim keladi. Hatto ular prezident bo'lsa ham. Qanaqasiga sen kimsan-u prezidentga? Men haqiqatan bor narsani aytibman. Ularga rahmim keladi. Aqli yo'qligi shundan bilinadi. O'tgan yil aytdim-ku, pullari muzlaydi. Nima qilinglar dedim. Qayta-qayta aytdim. Yetib borar bittasi bo'lmasa bittasi dedim. Aytganimdek bo'ldimi? Hozir yuguryaptimi? Kuryaslam o amal bo'lgani bilan, pul bo'lgani, hatto prezident bo'lgani bilan aql yetmi, aqli bo'lmasa yugurdakka aylanib qolaveradi. Shuni yaxshi bilinglar. Men yugurmayman, men o'zim xolosaman. Men hozir vaqtimga achinaman, chunki bordim, o'sha bergan hujjatlari hech narsaga arzimaydigan, 2 tiyinga arzimaydigan o'sha qaytish hujjati. 130 dollar sarflar, har 2 oyda qilish kerak bu narsa. Faqat shu rasmi bor narsa. Ko'ryapsizlarmi bu men shu narsani sezib turibman deb qanaqa xalqimda boshiga musibatlar chiqqanini. Ya'ni bu Karamish korrupsiya elita hukumatni, davlatni o'zlariga bo'ysuntirib olib, xalqqa qarshi qo'yganlik, ko'ryapsizlarmi? Ya'ni xalqqa qarshi terror mashinasi. Bu yurish, urushdan battar. Urushlar tugaydi. Urushlar 1 yil, yarim yil, 2 yil, 300 bo'ladi. Bir svet uziladi. New York o'sha nimada? Ukrainada ertasi kuni tikiladi. Hatto Ukrainada bunaqa svetsizlik emas. Yoki ochlik emas, qiyinchilik emas. Odamlar o'lgani hali podvapros qayerda ko'proq o'lyapti. Biz indamasdan uyda o'layotganlar, kasal davolanmay o'layotganlar, o'zini o'ldirayotganlar, bular hisob-kitobi yo'q. Tug'ilmayotgan bolalar, bola sotilayotganlar, uzilib qolishi mumkin hozir, chunki tunnel tagiga kirib ketyapti shekilli, yo kirmadi. Demak, nima xulosa nimadan iborat do'stlar? Biz rivojlanish formasiga o'tmasak, xalqqa ham, korrupsionerlarga ham o'shlarga ham qiyin, prezidentga ham qiyin, vazirlarga ham qiyin, ana soxta olimlarga ham qiyin. Hammasi ketadi, hammasi. Xalq ham ancha-muncha yo'qotishlar qiladi. O'shaning uchun
Mahmudjon Qo'chqorov modelini qabul qilishga majbur qildilar. Yozinglar, tarqatinglar. Konkretni. Ta'limda jahon standartlariga. U boshlang'ich ta'lim kerak emas, Finlyandiyada bo'lmagan narsa. O'rmonda o'rgatamizmi? Cho'chda o'rgatamizmi? Dengizda o'rgatamizmi? Biz butunlay boshqa narsa. Oyligini oshirib qo'yish shundoq ham mumkin. 15 tadanga tushirib qo'yish shundoq ham mumkin. Qolganim mana shu narsaga arzimaydi. Ko'ryapsizlarmi, bu faqat PR loyihasi, shundan katta pul ishlamoqchi. Mahmudjon Qo'chqorov nechta narsani aytgan bo'lsa, hammasini PR uchun ishlatgan. O'shaning uchun men jahlim chiqadi. Jahl chiqmaydigan odam. Turkiylarni yangi to'lqin 3-chi renessans. Undan ko'ra 1-chi renessans qayerda bo'lganini aniqla, haqiqiy renessans. Mahmudjon Qo'chqorov bilan. Mana til inson tilini kelib chiqishi bo'yicha konferensiyalar qil. Naborot konferensiyadan ham Londondan ham qoldirishdi. O'zlarida ilm bormi bularda? Na akademikida bor, na til shunosida bor. Na ilm bor, na strategiya bor rivojlanish siyosatchilarida, na ilm bor akademiklarda, na strategiya bor siyosatchilarda, iqtisodchilarda. Na adolat bor kutishlatarlarda. Mana gap bu yerda. Kerakki to'r, xayr salom.